Yangi O'zbekistondagi joriy prezidentlik saylovi mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarning mantiqiy davomidir. O'zbekiston ekologik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Narzullo Ablamurodovning ishonchli vakili Toshkent va Samarqand viloyatlarida saylovchilar bilan uchrashdi. Toshkent viloyati Toshkent tumanidagi O'zbekiston ekologik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Narzullo Oblomurodovning ishonchli vakili Nosirjon Aminov ishtirokida nomzodning saylovoldi dasturi targ'iboti yuzasidan saylovchilar bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ishonchli vakil dastlab O'zbekiston ekologik partiyasidan prezidentligiga nomzodning tarjimai holi hamda saylovoldi dasturida ilgari surilgan asosiy 7 yo'nalish va ularda nazarda tutilgan istiqbolli vazifalar bilan yaqindan tanishtirdi. Biz kelajak uchun javobgarmiz shiori ostidagi saylovoldi dasturining bosh maqsadi mamlakatda ekologik barqarorlikni ta'minlash va tabiiy resurslardan oqlona foydalanish. Yashil taraqqiyot tamoyillarini keng joriy etish orqali xalqimiz va kelajak avlod uchun munosib shart-sharoitlar yaratishdan iborat ekanligi aytib o'tildi. Yashil iqtisodiyot dunyo muammosiga aylanyapti. Prezidentlikka nomzod Oblomurodovni ham saylovoldi dasturida asosiy komponentlardan bittasi yashil energetika. Dasturda yashil iqtisodiyotning ulushini 30% yetkazish, yillik iqtisodiy o'sish sur'atini 7%dan oshirish o'rin olgan. Ana endi ikkinchi asosiy yo'nalishlardan bu ekologik xavfsizlikni ta'minlashga qaratilgan davlat siyosatini amalga oshirish. Nomzod o'zini dasturida O'rmon kodeksi, Suv kodeksi va Ekologiya kodeksini ishlab chiqish va qabul qilish, chiqindilar to'g'risidagi qonunni yangi tahrirda va tuproqni muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risida qonunni qabul qilish, xavfli kimyoviy moddalar ta'sirida yer, suv va atmosferani ifloslanishi holatlarini qisqartirish hamda ekologik jihatdan xavfli obyektlarni transchegaraviy ta'sirini kamaytirish bo'yicha huquqiy ta'sir choralarini kuchaytirish, iqtisodiy tarmoqlar va hududlarni rivojlantirishni muhim strategik dasturlarni ishlab chiqishda ekologik xavfsizlikni mezonlarini majburiy tartibda kiritish mexanizmlarini qo'llashdan iboratdir. Dunyo bo'yicha ekologiyadan atmosferaga tashlanayotgan zaharli, zararli tashlamalardan, gazlardan 7 million odam hayotdan ko'z yumdi. Biz ekologiyaga bo'lgan munosabatimizni hozirdan o'zgartirishimiz kerak. Uchrashuvda qayd etilganidek, saylovoldi dasturdagi mamlakatimizni yashil iqtisodiyotga o'tishni jadallashtirish, qayta tiklanuvchi va muqobil energiyani rivojlantirish, Orol fojiasi oqibatlarini yumshatish, sud huquq tizimida islohotlar samaradorligini oshirish, sog'liqni saqlash, ta'lim, ilm-fan va madaniy-ma'rifiy sohalarni yanada rivojlantirish, tashqi siyosat va xalqaro hamkorlikni mustahkamlashdek muhim vazifalar belgilangan bo'lib, amaliyotga tatbiq etilishi bevosita jamiyat rivoji, aholi turmush sifatini yanada yuksaltirishga, ekologik barqarorlikka erishishga xizmat qilishi bilan ahamiyatli ekanligi aytib o'tildi. Ekologik partiyadan ko'rsatilgan nomzodning ishonchli vakillari bugun uchrashuv o'tkazishdi. Tabiatimizni asrash, orolimizni asrash menga juda ma'qul keldi. Oldiga qo'ygan maqsadlari yoqdi va qolaversa agar bular hozir targ'ib qilayotgan ishlar bizning yurtimizda bo'lsa, yana jannatmagon yurtimiz yana go'zallashadi. Yana yurtimizda tinchlik bo'ladi. Biz shuning tarafdorimiz. Partiyalarning nomzodlari bilan tanishib chiqdim. Menga Ekologiya partiyasining dasturlari yoqdi. Orol muammosi haqida gapirishdi. Keyin atom elektr stansiyalari haqida ma'lumotlar berishdi. Chiqindilarni yo'qotish keyin, o'sha suvsiz hududlarga suv yetkazib berish haqida ancha ko'p ma'lumotlar berishdi bizga. O'z huquqimdan foydalanib 24 oktyabr kuni o'zim loyiq deb topgan nomzodga ovoz beraman. Ochiq va samimiy muloqot tarzida bo'lib o'tgan tadbirda 24 oktyabr kuni o'tkaziladigan muhim siyosiy jarayon, prezident saylovida faol qatnashish va o'zi xohlagan nomzodga ovoz berish har bir fuqaroning konstitutsion huquqi ekanligi qayd etildi va O'zbekiston ekologik partiyasidan ko'rsatilgan nomzodni yakdillik bilan qo'llab-quvvatlashga chaqirildi. Yig'ilganlar nomzodning saylovoldi dasturi yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollarga atroflicha javoblar olishdi. O'zbekiston ekologik partiyasidan prezidentlikka nomzod Narzullo Oblomurodovning ishonchli vakili Muhiddin Po'latov nomzodning saylovoldi dasturi bilan qisqacha tanishtirib o'tdi. Mamlakatimizni yashil iqtisodiyotga o'tishini jadallashtirish, qayta tiklanuvchi va muqobil energiyani rivojlantirish hamda iqtisodiyotning energiya samaradorligini oshirish kabi muhim va dolzarb masalalar yechim topishi dasturning drayverlaridan biri sifatida e'tirof etildi. Sog'lom muhitni shakllantirish uchun partiyaning ustuvor vazifalaridan mana 7 ta sohada to'xtalib o'tildi.
Bunda aholining ekolog madaniyatini oshirishdan boshlab, sog'lom turmush tarzini shakllantirish, qolaversa muqobil elektr energiyalarini tashkil qilish hamda yashil bog'lar tashkil qilish chiqindilarni yo'qotish muammosi emas, ularni daromad manbayiga aylantirish masalalari hamda bugungi kundagi orol muammosi, uning berdi ko'rsatayotgan zarari va uning oldini olish masalalari bo'yicha saylovchilarda fikrlar bo'ldi. Shuningdek, uchrashuvda partiya tomonidan ilgari surilayotgan g'oyalarning ichida tabiat va insonning mutanosibligi, ularning rivojlanishini birdek olib borish kabi ezgu maqsadlar mujassamligi qayd qilindi.